tovoningiz yorilgan bo'lsa, oyoq tovoni nega yoriladi? Chiroyli qo'llar singari chiroyli oyoq ham juda ko'rkam ko'rinadi. Biroq ko'p kishilar oyoqlariga e'tibor bermaydi. Parvarish qilinmagan oyoq jussani xunuklashtiradi va umumiy sog'liqqa salbiy ta'sir etadi. Oyoqlarga, xususan tovonlarga doimo gavda og'irligi tushib turganidan ular zo'riqadi. Zo'r kelishi natijasida oyoq mushaklari, bo'g'inlari, qon tomirlari tovon va terisiga shikast yetadi. Mushak patlarining tug'ma zaifligi natijasida oyoqlarda turli o'zgarishlar sodir bo'ladi. Poyabzol ham oyoqqa juda ta'sir etishi isbotlangan. Tovonning normal shakli buzilmasin, o'zgarmasin, yorilmasin, barmoqlar qishaymasin desangiz, poyabzolning qulayini va oyog'ingizga loyig'ini tanlash muhim ahamiyatga ega. Ba'zi odamlarning tovoni yorilib, terisi quruqlashib ketadi. Tovon yorilishi kasalligi, garchi inson hayotiga xavfli bo'lmasa-da, sog'liqqa zarar beradi. Natijada yurish, turish qiyinlashadi. Ayniqsa jismoniy ish qilinganda qattiq og'riq paydo bo'lib, kechasi achishib, goho loqqilab og'riydi. Isitma chiqishi va kecha bedor o'tishi mumkin. Bolalardagi tovon jarohati ularni injiq qiladi, yig'iga sabab bo'ladi. Vazni og'riq odamlar uchun bu kasallik anchagina tashvish va bezovtalik tug'diradi. Tovon yorilishining sabablari har xil bo'ladi. Tovoni uzoq yurma yurish tufayli qora kirlar ko'payadi. Tovonning haddan tashqari qurib ketishi oqibatida mayda qon tomirlarining faoliyati buziladi. Ularda qon oqish jarayoni qisman to'xtab qoladi. Doimo suvda, zaxta bo'lish ham bitta sabablardan. Tovonning qattiq shamollashi ham zararlidir. Sakrash natijasida tovon zabrga bardosh bera olmay, yorilishi mumkin. Organizmda vitaminlar, har xil hayotbaxsh mineral tuzlar va modda elementlari kamayib, immunitetning pasayib ketishi ham sababchidir. Uni doimo iliq suvda yuvib turish kerak. Tovon quriy boshlag'ach, tezda oldini olib davolash choralarini ko'rish lozim. O'z tovonlaringizni ham tez-tez xabar olib turing. Shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya qiling, chunki tozalik, pokizalik, salomatlik garovi.